davriy sistema va davriy qonun mavzusi 24 test alyuminiy uchun mos keladigan ma'lumotlarni tanlang birinchi ma'lumotga e'tiborimiz qaratamiz oksidi va gidrooksidi amfoter xossaga ega Haqiqatan ham alyuminiy oksidi va gidrooksidi amfoter xossasiga ega agar alyuminiy oksidiga kislota qo'shadigan bo'lsangiz tuz hosil bo'ladi masalan g'ashxlor qo'shsangiz alyuminiy xlorid hosil qiladi agar alyuminiy oksidiga ishqor qo'shsangiz ham reaksiyaga kirishadi bunda ham tuz hosil bo'ladi masalan natriy alyuminat hosil bo'ladi demak alyuminiy oksidida amfoterlik xossasi bor xuddi shu reaksiyalar alyuminiy gidroksidi bilan ham boradi faqat suv ko'proq hosil bo'ladi reaksiya natijasida bo'ldi bir molekula suv ko'proq hosil bo'ladi uh, shu farq ikkalasini Xo'p. birinchi aytilgan fikr bu to'g'ri fikr ikkinchi aytilgan fikrga e'tiborimizni qaratamiz qo'zg'almagan holatda demak neonni elektron konfiguratsiyasi va keyin 3 s 2 3 p 2 elektron konfiguratsiyaga ega demak elektron konfiguratsiya 1 s 2 2 s 2 2 p 6 bu neon bo'ladigan bo'lsa undan keyin 3 s 2 3 p 2 deb aytyapti elektron konfiguratsiyasini Alyuminiyda 13 ta elektron bor demak ko'ramiz bularni qo'shib chiqsak o'n uch chiqadimi o'n e, to'rt chiqadi agar hammasini qo'shadigan bo'lsak ikki ikki olti ikki ikki demak bu aлюминий emas kремнийni elektron konfiguratsiyasi alyюминийni elektron konfiguratsiyasi bo'lishi uchun bu mana bu yerda p bo'lishi kerak bir uch s ikki uch p bir bo'lishi kerak elektron konfiguratsiya shunda bu alyuminiy bo'ladi o'sha uchun ikki xato demak davriy sistemada uchinchi fikrga e'tiborimizni qaratamiz davriy sistemada uchinchi guruh asosiy guruhida joylashgan uch ada joylashgan deb aytyapti davriy sistemaga qaraymiz alyuminiy mana uchinchi asosiyda uchinchi asosiyda alyuminiy joylashgan haqiqatda bu fikr demak to'g'ri fikr endi qo'zg'algan holatida oltita s elektronlari mavjud mana bu holat alyuminiyni qo'zg'almagan holat qo'zg'algan holatda esa alyuminiy bir s ikki ikki s ikki 6, 1, 2 p 6 3 s 1 3 p ikki holatda bo'ladi bu qo'zg'algan holat ya'ni mana e e bu yerda 3 s bo'ladigan bo'lsa 3 p bo'ladigan bo'lsa mana bu holatda bo'ladi uchta toq elektron bor holatda demak bu 3 s 1 3 p 2 holatda bo'ladi bu qo'zg'algan holat qo'zg'algan holatida ta s elektroni yo'q demak 2 ikkitasi elektron to'rta si elektron va 5 beshtasi elektron 3 S1 bo'ladi qo'zg'almagan holatda 6 oltitas elektron lekin bu yerda qo'zg'algan holatda deb aytgani uchun bu fikr ham noto'g'ri bo'ladi demak ikkita fikr to'g'ri bo'ldi uchinchi davr asosiy guruhda joylashgan degan uchinchi fikr va uchinchi guruh asosiyda joylashgan degan va oksidi va gidroksidi amfotir degan fikr 1 va 3 olishimiz kerak b javob